Azizlar, shu yerda siz bilan xayrlashaman, lekin sizni Amerika janubidagi o'ziga xos manzara bilan qoldiramiz. Ayni damdagi qator shtatlarda kutilmagan qish. To'g'ri, sharqiy qismida, shimoliy va markaziy shtatlarida Qo'shma Shtatlarning qish fasli hozir. Lekin bu paytda odatda janubda qor yog'maydi va bu qadar sovuqqa guvoh bo'lmaymiz. Har biringizga sihat, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik va xushxabarlar tilab qolamiz. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imamova. Omon bo'ling.